Dunyoni deb qancha odam bir-biri bilan teskari bo'lib ketdi. Aradun minad dunyo deydi, ozgina dunyodan bo'lgan narsani deb. Aka ukalar, qudalar, qo'shni, qavm qarindosh, ishdagi sherik, mahalla, ko'y, eri xotin shu dunyo deb urushadi odamlar. Dunyo deb yolg'on gapiradi. Dunyo deb namoz o'qimaydi. Dunyo deb ibodat qilmaydi. Dunyo deb ilm olmaydi. Ishdan qolyapman deydi. Ishni bitirib olay deb namoz vaqti jiladi. Ishni deb ro'za tutmaydi. Ishni deb ilm o'qimaydi. Shu ishini qilib ozgina pul olish maqsadida bir nima qiladi. Halol kasbga buyurilganmiz. Ishni yomonlamayapmiz biz bu yerda. Ikkalasini jamlaydigan odam kam bo'ladi hayotda. Ishini qilaversin. Peshinni vaqti qancha? Asrni vaqti qancha? Shomni vaqti qancha? Vaqtga kelganda masjidda qarab qolamiz hammamiz. Nimaga samovarga borganda qaramaymiz? 5 soatlab o'tiramiz. Nimaga o'zimiz nafsimiz xohlagan joyga 3 kunlab Arslonbobda, 5 kunlab Issiqko'lda, pul yetgan qanchadir muddat uzoqlarda yuradi. Shu payt vaqtga birov qaramaydi. Nimaga endi iqomat 1 minut orqaga o'tib ketsa yoki janoza cho'zilib qolsa yo Qur'on o'zi uzoq o'qilsa odam nafsi chidamaydi, unamaydi. Shu yerda o'ziga baho qo'yish kerak odam. Yana men kimman degan bahoni qo'yish kerak. Dunyo mug'riya deyapti. Shu aldab qo'yadigan, har xil holatga soladigan dunyo mana shu bizni shu ahvolga soldi. Biz ko'rdik-ku hammasini.